Bugun savdoyimiz zo'r bo'ldi. U kamera ham yonibdi. Barchaga assalomu alaykum, azizlar, sizlar bilan men Bek Minecraft, do'stlar, qalaysizlar, sog'misizlar? Bugun juda zo'r savdo bo'ldi, do'stlar. Yaxshi ham shu KFC magazinini ochibman. Ha, aytgancha 19 ta bo'ldi. Yana atigi 5-6 ta tovug'im qoldi. Hozir klient kelsa sotib yuboramiz. Aka, menga bitta KFC bering, aka. Uka, senmisan? Ha, menman. Uka, aşağıdaki qolmabdi. Ha. Balandroq gapirib. Ha, bo'pti, bo'pti. Uka, Yaxshimisiz? uka, yangi keldingmi? Ha. Yur, qishloqda aylantirib kelaman. Chiq. Yo, dachaga chiqmaymizmi, ukam? Ha, bo'pti. To'xta, merdan so'raylik. Mer. Dacha bormi, yo'qmi? Dacha bitta bor. Nechi pul? 64 изумруд. Xo'p, sandiqqa solyapman. Sandiqqa solyapman. Mana. Soldim. Yo'li qayerda uni? Haligi yangi ochilgan do'kon bor. Ana shu yo'l, yangi yo'l qurilgan, shu olib boradi. Xo'p. Yur, uka. Bo'pti, ketdik. Dachani itini gaplashdim. Orqamdan yuraver. Nima qilsak? Orqamdan yurdi, ukam. Yangi yo'lni orqa. Ya, adashdim. Yur orqamdan. Mo video ko'rgan bo'lsalar ko'ringlar, attraksionga uchganmiz, ukam. Ukam bilan birga. Ukamcha ezmasan, bir ezmaliging qolmabdi, ha, sekinliging qolmabdi, bir sekin gapirasan, past gapirasan. Obunachilar nima qilsin? Obunachilar like bossin, shu yetar bizga, aka. Uka, boshing eshitilar, sal balandroq gapir. Xo'p. Qaysi ahmoq biznikini nima yerda? Bilmadim. Ye. Ukam, dacha zo'rmikin, ikki etaj bo'lsa ovqat. Yudoli, men ko'zim oppoq blokdan qilyapti. Kattaligini. Ko'zim so'ygan. Dolli, ukam. Bir kun gaplashdim, faqat dachani xafa bo'lma. Bo'pti. Bir kun endi maza qilaylik. Do'st ukam. Sen cho'milib tur, xo'p, yana yiqilib tushma. Xo'p. Men undan keyin men ovqat tayyorlayman. Ovqat tayyorlar, rostdan qorni ochdi. Ovqat bormikin? Yotoqxona, yotoqxona kamayin. Bizniki. Menikimi? Ha. Bu meniki, senga bormi ish qilib? Ha, tepaga bosib. Yo'q, mo'qanaqa. Aka, baliqmi yoki steykmi? Farqi yo'q. Bu mayda televizor xonasi ham bor ekan, mo'xana xona. Senga ham yotoqxona bor ekan, ukam. Mayda balkon ham bor ekan. Yaxshi-ku. Tayyorla ovqat, ukam. Maza qilib yeylik. Oltita yeymiz. Ha, bitta yetadi. Pishdimi? Ikkita ovqat. Bittasi tovuq, bittasi nima? Ukam, tovuq yedim. KFC yeyolib qornim och. Aka, Yur, basseynda cho'milamiz ovqat pishguncha. Ovqat hali pishmabdi, bo'pti. Qara, ukam, kalla tashlayman. Qani, to'xtang, men ko'rasim keldi. Kalla tashlayman. 1, 2, hop! Mazza. Ukam, to'xta. O'zimiz dam olamiz, endi bu joyni videoga olamiz. Do'st, hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan biz bo'ldik, ukam. Biz bo'ldik. Kanalga obuna bo'lib, like bosinglar. Chao.